Indamay gapirish osonmi, bolalar? Ko'pchilik oson deb o'ylaydi, lekin нихуя oson emas. Joyi keladi, o'zim bilan o'zim gaplashib qoladigan paytlarim bo'ladi. Xo'p, bonusga bor, сходу bonusga bor. Yaxshi. Занос bo'lib ketar mana shu. Так, расход qildirmay tushdi, yaxshi. 13 million balansda. Nimaga qotib qoldi bu? Men tushunmayman. Nimaga qotib qoldi bu, блядь? Сука, asabni buzadi deb borib. Bersin endi, shunga yarasha bersin. Midi tushdi, давай. Бля, o'ynagan faqat, hop, ikkita mini bor. Ikkita mini bu 3 million. 20 milliondan oshsa kerak balans. 20 milliondan oshadi menimcha. Xo'p, бля, 5 ta kerakda X3 ochish uchun. 5 ta kerak. Voy, grant o'tib ketdi mana bu yerdan, ko'rdinglarmi? Grant degan yozuv o'tib ketdi. Ko'zim ilg'ab qoldi shuni bor. Bitta. Bitta ber, yana bitta minini ochadi. Bera qol bitta. Bitta bormi, bitta? Ber. Oxirgi спин. Bor. Yaxshi. Ikkita bersa, midini ochadi. Midi bu 3 million. Ikkita mini degani. Yaxshi. Voy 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 voy. Mana bu занос mi deyman-da. Ikkita midi, uchta mini. Voy, бля, mana berib yuborganini qaranglar. Bu balans 20 milliondan oshib ketar ekanda. Oxirgi спин. Hop, yaxshi, zo'r berdi. Zo'r berdi, bolalar. 14, 27 million bo'lib ketdi balans. Mana нахуй, yo'q joydan comeback. Xo'p, мужик сказал, мужик сделал. 27 million.